Avvalambor assalomu alaykum. Mening ismim Salohiddin. Men Jizzax viloyatida yashayman. Yoshim 16 da. Hozirda maktab o'quvchisiman. Men Jizzax viloyatidan Xorazmga data o'quv markaziga video montaj bo'yicha kursi bo'yicha mukammal o'rgangani keldim. Deram 2 yildan beri o'zi orzu qilardi meni shu datada o'qishda ochilgandan beri. Avvalroq jo'natmoqchi edi bu yerga. Maktabda o'qiganim uchun jo'nata olmadi. Maktabdan kanikul oldik-ku 3 oyga. O'shanda 3 oy shu yerda o'qiyman. Data o'quv markazi zo'r joy. O'zbekiston bo'yicha nomer 1 desa ham bo'ladi. Men Jizzax viloyatidan shu sohada o'zim ham ishlayman. Men datani 2 yildan beri kuzatib kelaman. Keyin bu yerda bir ikkita tanishlar bor. Shulardan so'radim, qanday o'qish anosi, bilim berishda qanday. Shular qiziqdim. Yaxshi ani ma'lumotga ega bo'ldim. O'zim kuzatib borardim o'tkirni ishlarini. O'g'lim ham shu sohaga kirib, qiziqib. Dada, men ham shunday o'qisam nima deysiz? Bo'ldi o'g'lim dedim. Olib boraman o'sha yerga dedim. 2 yildan beri niyat qilib, oxiri mana keldik yerga. Xudo xola nasib. Yaxshi kasb bu. Motivatsiya shu o'zimning dadamdan ko'proq motivatsiya olaman. Dadamning qilgan ishlariga video montaj qiladi, o'shani ko'rib o'zimdan montaj qilib keladi o'zimdan. Qarab zo'r chiqadi-da montaj. Kliplar, ana to'ylarni videoga oladi-ku, o'shalar zo'r bo'ladi-ku, o'zim ham qiziqqanimdan motivatsiya olaman. Uyda ham o'zim mustaqil shug'ullanaman. Data o'quv markazini birinchi marta menga dadam ko'rsatdi, videoda Telegram saytida. Keyin hozir Xorazmga keldim, data o'quv markazida kirdim. Qarasam zo'r joy ekan, xonalar ko'p ekan, sharoit zo'r. Bir nimani ko'rib, o'sha narsani orzu qiladi-ku. O'sha narsani qilayin, mana qilayin. Borayin deb. O'sha narsani orzuda yashaganman-da. Bu 2 yil bo'ladigan bo'lsa, 7 sinflar edi o'g'lim. Tukib qo'yganman. Shu yerga boraman. O'ziga ham aytib kelardim. Shuna o'g'lim, shu yerga boraman. Men niyatim bor. Sen nima desam, mayli degan o'yin qiziqdan. Bu anosi yo'q menga. Qiyinchilik yo'q. Kelajakda orzularim data o'quv markazini yaxshi mukammal o'rganib, video montaj kursini kelajakda O'zbekistonda yaxshi klipmeker bo'lishni orzu qilyapman. Orzularimga yetishaman degan umiddaman. Katta-katta klipmekerlarga, o'shalarga qiziqaman, mehnatlarini ko'rib. O'g'lim ham o'shanday vatanga, elimizga xizmat qiladigan YouTube farzand bo'lsa, yaxshi ilmga ega bo'lsa, xursand bo'lardim.